Bala hamaga salom, mana bu 1-martda O'zbekistonda vertolyot obzori. Airbus H-125 vertolyoti 5 kishilik piloti bilan birga maksimalni dalnis polyoti 4 soatli uchadi, 8000 km yuqoriga ko'tarishi mumkin. И грузоподъёмности buni 2 tonna 200 lar bo'ladi. Turbovintovoy vertolyot Airbus. Fransiyada buni narxi 1,5 million dollar ekan. Fransiyada buni narxi 1,5 million dollar. O'zbekistonda o'zlaringiz hisoblasangiz bo'ladi qanaqa qimmatligini. 2 million yoki 2,5 million dollarlar bo'lsa kerak. Mashta hafta vertolyot. Kanalga podpiska qilib qo'ysalaringiz, bundan ham zo'r obzorlarda chiqarib boramiz. Hammaga rahmat, sog' bo'lasiz.